Nurikejik o'quv markazi tomonidan yangi yil munosabati bilan 500 dan ortiq sovg'a tarqatilmoqda. Sovg'aga ega bo'lishning yagona sharti esa savolga javob bering. Pisketning qadimgi nomi qanday bo'lgan? Bishket bo'lgan. To'ppa-to'g'ri bisket bo'lgan. Aka, bayramni yaxshi o'tkazib olinglar. 2 ga 2 ni qo'shsak-da 2 ga bo'lsak necha chiqadi? 2. 2. Ay, молодец. Mana sizga sovg'a. Yangi yil to'ppa-to'g'ri, mana sizga sovg'a. Toshkentdan oldin yana qaysi viloyatimiz poytaxt bo'lib foydalanilgan? Samarqand. To'ppa-to'g'ri. Voy. Mana sizga sovg'a. 8 ni 2 ga ko'paytirsak necha bo'ladi? 16. To'ppa-to'g'ri. Mana sizga sovg'a. U sizniki-yu, lekin undan boshqalar sizdan ko'proq foydalanadi. Nima? Telefon. Yo'q. Ismim. Ha, ismingiz. E, молодец. Mana. 4 karra 3 nechi? 12. 12, barakalla, shukrona. 7 karra 8. 7 kere 8. 50, 56. 56. E, молодец. Mana. 3 ta olmaga 4 ta nokni qo'shsak nechta mandarin bo'ladi? Mandarin qo'shmadik-ku. Qo'shmadik, barakalla. To'ppa to'g'ri. Bayramlaringiz bilan. Piskent tumani tashkil topganiga qancha vaqt bo'ldi? 100 yil. 1926-yilda Piskent tumani tashkil topgan. Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Ülkemize gelen yeni yıl hepimize kutlu olsun. Hepinizi tebrik ederim. Sanash bilasizmi? Sanab bering. 1 1 2. Aha, davom ettiring. 3 4, 4 5, 5 6, 6 7, 7 8, 8 9, 10. 10. Barakalla, mana bayramlaringiz bilan. 2 ga 2 ni qo'shsak nechi bo'ladi? 4. Barakalla. Bayramlaringiz bilan. 4 karra 3 nechi? 12. 12 mi? E, молодец. Mana Robiyaxon, sizga bayram sovg'asi. 6 karra 7. 2. 2, e, молодец. Mana Akbarxon, sizga bayram sovg'asi, sog' bo'ling. 5 karra 3 nechi? 15. 15 mi? E, молодец. Mana Jahongir. U onangizning singlisi, lekin onangiz emas. Kim? Oyim singlisi, oyimning kichkinasi. Yo'q, agar singlisi bo'lsa kim bo'lardi? Xola. Xola bo'ladi, e, молодец. Mana. Sog' bo'ling.